Kim bilan yozishyapsiz o'zi? A, Ulfatlar qachon bir choyxona qilamiz deb yozib yotdi boyadan beri. Shunaqa deng? Qani, men ham bir ko'raychi. Ey. Ey, qo'ysangchi. Bor, undan ko'ra ishlaringni qilgin. Undan keyinchi erkaklarning telefon titkilash yaxshi emas. Yo'q, ey. Qani unda, avval bitta ko'raychi. Undan keyin bilamiz, yaxshimi, yomonmi. Bering. Dadasi? Tushunmadim. Nimani? Kim bu qiz? Qaysi qiz? O'zingizni go'rlikka solmang, rasmdagi qiz kim deb so'rayapman. E, bu qizni tanimayman. Instagramda kirib o'tiruvdim. Oldimdan chiqib qoldi. O'ylay agar tanimayman, qasam ichaman, e. Biram qasamxo'rsizki, dadasi. Qarang lekin. Agar xiyonatingizni bilib qolsam, umuman kechirmayman. Tushundingizmi? Voy, nimaga xiyonat qilaman senga? Menga sendan boshqasi kerak emas, tushunyapsanmi? Ishonaver, xotinjon. Mayli, ishondim.